Assalomu alaykum, yurtdoshlar. 29-iyun, Urganchdagi Kamaz Adolat bo'lsa aytamiz hamda Hamkor bankdan aytamiz. Kanal zengin obuna bo'lib ko'ringlar. Qo'ldan kelgancha informatsiya yetib beraveramiz sizlarga. Bozorga borib, bozordagi holatlarni o'rganamiz. Shundan sizlarga homiylarimiz videosini qo'yib beraman. Agar o'ylansa gilam kerak bo'lsa, Rahim ota gilamlaridan murojaat qilaverasizlar. Shu videoni ko'rib boraverasizlar, mana aytib zakoniy bahoda qilib beradilar. Ekranda telefon nomerlari chiqadi. Shu 10 kun ichida shu metrajlarimizni sanoqli 5-6 top qo'yib beramiz. Rulon assadcha emas, hali 30 metr, 30 metrdan. Bahosini 48 ming so'mdan qo'yib beramiz hali. Yesida bo'lmadi. Bu bahodan olib sotalarni beramiz, to'g'risi. Bular ham 48 dan qo'ydim. Mana shu bahodan 48 ming so'mdan qo'yib beramiz. 48 dan, lekin buningni holi qo'yinma shu bahodan lekin. Guldan ko'p bu assadcha qala emas, yani rulon to'pi bor. Yani qalan gullarni qalan razmerda kesib to'qib, ustanovkasi hammasi ichida. Hozirda aksiyada 79 ming so'mdan qo'yib berdik. 79 danmi? Gilamni qalini, arzoni yupqasi emas. Arasini ko'rsatib o'ting, arasi umuman ochilmaydi. Bundan shu har bir kvadrat metrni 79 ming so'mdan kelib turib, Rakim ota gilamlar do'konidan Xiva filialidan haydashsalar bo'ladi. 3 5 metrligi 1 million 800 2 million so'm sotilgan. Shuni yarısı 900 ming so'm berbakda beradilar. 3 metre 5 metrligini 900 ming so'm, 3 metre 6 metrligidan kelib turib 1 million haydashsalar bo'ladi. Kvadrat metri 75 ming so'mdan boshlanadi gazonlarimiz. 140 ming so'mdan bor. Mana ko'rsatib o'ting. Yevro zaborlarimiz keyin. Oho, yine zabor. Hozir bu trendda bo'lib turibdi. Bu narsa ko'pchilik mijozlarimiz Toshkentda boshqa yerda zakaz qilyapti. Samarqanddan, lekin o'zimiz ham olib qo'yamiz. Katta partiyada bor. Живой gul olsang bir sezondan keyin ya davom qiladi u o'sishni, ya qurib qoladi u qaramasang. Bularni olsang tamom turaveradi bu. Ustuna bir suv urasan tamom. Chayga do'ksang ham chayga ichiga kirmaydi ekandan buni. Ucha beshiga 1,5 million, birini xarid etasiz, ikkinchisi qo'shib beriladi. Samarqandda eng qalin gilam bu Isfahan kolleksiyasidan gilam. Orasi umuman ochilmaydi nima qarasa. Shu daraja press to'qilgan bu. Ova. Arkasini ko'rsangiz, arkasini bir gilam bu. 3 oydan 6 oy odam o'zini pulini bo'lib turajak qalan narsani yana qo'yib berdik. Avval 3 oy bor edi, hozir endi 6 oy ekan. Bozorga keladigan bo'lsa qaranglar, bozor 100 dollardan 1 million 195 dan tutib 1 million 200 dan so'rabdilar. Rubl sal ko'tarilgan 155 dan 160 o'rtaligi. Keyin tanga 24 ming so'm 1000 tanga, 100 yevro 1 million 300 dan 350 dan bo'lib turibdi. Turk puli 1000 liramizni 200 dan tutib 250 ming dan. Dollar bilan rubl sotishsa 5 mingdan 10 ming dan, turk puli bilan yevro 50 mingdan 100 ming dan o'ynaydi, tangani ustida 1000 so'm pul o'ynaydi. Bugungi yangiliklarni shuning sog' bo'linglar, bizga kuzatishda davom eting.